приговор Ихтиёра Абдуллаева и ряд других высокопоставленных лиц. Ихтиёр Абдуллаев, Бош прокуратура ва Давлат хавфсизлик хизматидаги собиқ юқори лавозимдаги шахсларга ҳукм ўқилгани ҳақидаги хабар 3 мулоҳизага ундайди. Биринчиси, Ўзбекистон адлия тизимида ҳамон жиддий камчиликлар мавжудлигини кўрсатди. Хусусан инглиз тилида due process деилган ҳуқуқ кафолати масаласида. Яъни бу адолатли, шаффоф, ochiq sud uchun talab qilinadigan barcha protseduralarga rioya qilinishi masalasidir. O'zbekistonda yuqori lavozimli mulozimlarning ustidan sud tinglovlari yopiq o'tkaziladi va bu shaxslarga konkret qanaqa ayblovlar qo'yildi? Himoya tomoni o'z chiqishlarida nima dedi? Sudlanuvchilarning o'zlari nima deyshti? Tomonlar keltirayotgan argumentlar nimalar bo'ldi? Qiynoqlar qo'llangani haqidagi tarqalgan xabarlar qanchalar asosli? Mana shu savollarga javoblar jamiyat va keng jamoatchilikka taqdim etilmagani, bu shaxslarga nisbatan qo'yilgan ayblovlarning huquqiy bazasi kuchli ekani borasidagi shubhalarni yuzaga keltiradi. В целом вот отсутствие как бы доступа публики и общества к подробной информации. Ikkinchi jihati, men bu shaxslar aybsiz demoqchi emasman. Ixtiyor Abdullayev rahbarligi paytida mamlakatda so'z erkinligini cheklash, internet sotsial tarmoqlarga to'siq qo'yish kuzatildi. U xavfsizlik xizmati rahbarligidan chetlatilganidan keyin bu boradagi vaziyat biroz yaxshilangandek bo'ldi. Men yana takrorlayman. Ixtiyor Abdullayev va Davlat xavfsizlik xizmati yuqori lavozimdagi mulozimlari ustidan mahkama jarayonlari yopiq o'tgani davlat bilan jamiyat o'rtasida ulkan jarlik mavjudligini ko'rsatadi. Davlat kimlarnidir qamayapti. Kimningdir bo'yniga ayb qo'ymoqda. Ammo jamiyatga bu haqda juda kam axborot taqdim etilyapti. Bu degani jamiyat jamoatchilik manfaati nazar pisand qilinmayapti. Chunki jamiyat jamoatchilikning bu ish tafsilotini bilishga haqqi bor, bilishi lozim ham. Chunki bu yerda gap jamiyat manfaati haqida bormoqda. Shuning uchun bu ish haqida xayolga kelgan ikkinchi mulohaza klanlar o'rtasidagi o'zaro orani ochiq qilish mojarosi emasmi degan shubha. Дается очень скудная информация по этим вопросам. Значит, пренебрегается общественным интересом и интересами общества, которое только хочет и должно знать, быть в курсе подробностей такого рода дела. Shuning uchun ham bu ish davlat va jamiyatga qarshi real jinoyatlarga, konstitutsiya va qonunlarni buzishga qanchalar bog'liq yoki bu jinoyat ishi klanlar aro kurashning bir ko'rinishimi? Bu borada mening bir narsa deyishim qiyin. Sababi albatta shaffoflikning yo'qligidir. Bundan oldin bir necha sudlar bo'lganini biz yaxshi bilamiz. Go'yoki korrupsiyaga qarshi kurash bahonasida hokimiyatga erishish yo'lida yoki resurslarga ega bo'lish yo'lida o'z muqobillaridan qutulish hollari bo'lgan. O'z raqibidan qutulish borasida bizda ikki tomon ham qo'shtirnoq ichida zo'rligi avvaldan ma'lum. Uchinchi bir mulohaza. Ushbu jinoyat ishini O'zbekiston davlat tizimidagi beqarorlik alomati sifatida ko'rish mumkin. Bugun bir insonni yuqori lavozimga tayinlashadi. Oradan bir yil o'tib esa u panjara ortida o'tiradi. Tergovchi so'roqlariga javob qaytarishiga to'g'ri keladi. Брать слово в кавычки. И третье соображение – это вот приговор и само дело является, как бы, можно рассматривать как признак нестабильности в системе, государственной системе Узбекистана, где вот одного человека назначают. Bu mamlakat ma'muriy kadrlar tizimida islohot kuzatilmayotgani bugungi tizimga xos xususiyatdir. Muayyan lavozimga qanday odam tayinlanadi? Unga qanday talablar qo'yiladi? Biz hozircha xuddi o'yin kartalari almashtirilganidek Karimov zamonidagi kadrlarning o'rni almashayotganinigina kuzatyapmiz. Hukumatda ayrim yangi qiyofalar bor. Ular orasida yosh, g'arb oliy o'quv yurtlarini bitirgan mutaxassislar ham bor. Ammo bu yoshlar ham borgan sari ko'proq oldingi rejimda o'rnatilgan o'yin qoidalari bilan o'ynayotganlarini ko'ryapmiz. Yopiqlik, noshaffoflik, adolatli sud tizimini ta'minlamaslik singari Karimov zamonidagi o'yin qoidalari O'zbekistonda bugun ham kuchda. Bugun O'zbekiston uchun mustaqil adliya tizimini barpo etish masalasi dolzarb turibdi. Yuqori yoki prezidentning buyrug'i bilan emas, o'zi mustaqil faoliyat yuritadigan sud tizimini yaratish dolzarb.
Hozircha biz bu narsalarni ko'rayotganimiz yo'q. Odatda bunday jinoyat ishlarining tashabbuskori prezident ma'muriyati bo'ladi. Pokiston это как бы установление независимого независимого правосудия, которое бы действовало самостоятельно, не по указке сверху, не по указке президента, а самостоятельно.